Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar, qadri baland qadrdonlarim. Bugun 2026-yil 14 aprel sanasida ikkita pritsepimiz sotilgan. Ikkita pritsepimizni bittasini заказ asosida Nexia'ga заказ beruvdilar 3 kun oldin. Nexia'ga tayyorlayapmiz. Bunisini hozir Damas фаркоп qo'yish jarayoni bo'lyapti. Buni Damasga qilib berdik. Hozir Damas kelsa, yana bir qator nima qilib ko'rsatib o'tamiz. Layklarni bosib, obuna bo'lib, pastda nomerlarimiz bo'ladi. Bemalol telefon qilib bog'lanishlaringiz mumkin. Bizlarning Amon Trail Instagram obuna, Instagram sahifa ochganmiz, yangi ochganmiz. Shunga obuna bo'lib, Instagram sahifamizda 1 million aksiya qilganmiz. Instagram sahifamizdan kelgan har bitta obunachiga. Beshta o'rtoq, beshta do'stiga отметка qilib, 10 ta do'stiga jo'natib qo'ygan bo'lishi shart bo'ladi. 1 million aksiyaga ega bo'ladi. Kimdan kim bir мост lik, ikki мост lik pritseplar kerak bo'lsa, bemalol tayyorlari ham bor. Заказ asosida ham tayyorlab beramiz. Hozir tayyor pritseplarimiz ham bor. Bir qator обзор qilib o'tamiz. Hurmatli yurtdoshlar, adres bilan tanishtirib o'tamiz. Manzilimiz Qashqadaryo viloyati, Qarshi shahrida, mashina bozori yonida, Yerqo'rg'on tomonidan kelaverishda mashina bozoriga yetmasi 8 etajli дом ning ro'parasida, mana, Avtosxrob servisga kelaverasizlar. Mana, ikki мост lik pritsepimiz 2,5 ga 1,5 размер da, Lasetti balonlardan qo'yilgan, qand qalin listlardan qilingan ikki мост lik, bemalol 2,5 tonnagacha yuk bossangizlar bo'laveradi. Mana bu yerda 1,70 ga 2,5 размер da, tagi taxtadan, faqat chorva mollar uchun. Endi boshqa narsa ham ortsa bo'laveradi, lekin chorva mollar uchun juda qulayli qilinganda bu. Bu pritsepimiz 1,60 ga 2,5 размер da bo'ladi. Buni yana qulaylik tomoni bor. Oldiga 40 santimetr qo'shimcha bolalar, chorva mollari bosh qismi chiqib turishi uchun, chorva oldiga bosh qismi chiqib turishi uchun profillardan alohida qilingan. Buni ham tagi taxta, to'rtlik qalin taxtadan bo'ladi. Yana buni qulaylik tomonlari, mana, chorva mollari o'zi bemalol yurib chiqsa bo'laveradi. Mana shu yerdan bemalol o'zi yurib chiqadi. Qalin taxtalarning qalinligini e'tibor qilamiz, o'rtoqlar. 4 santimetrlik qalin taxtalardan qilingan. Juda qalin profillardan qilingan. Sifati kafolatlangan, o'rtoqlar. Bizlar 10 yil bo'ldi pritsep ishlab chiqaramiz. Oldin 5 yil Xorazmda ishlab chiqardik. Hozir Xorazmda shogirdlari qo'yib, o'zim Qashqadaryo viloyati, Qarshi shahrida, mashina bozori yonida. Mana bu 2,5 ga 1,5 размер. Mana bu 2,5 ga 1,5 размер ga ham 3 ta, 4 ta qoramollar bemalol ketaveradi. Bunga 5 ta ham, 4 ta, 5 ta, kattasidan 4 ta, maydarog'idan 5 ta yuklasa bo'laveradi bunga. Mana bu yerga 2,40 ga 1,40 размер da tayyor pritsepimiz bor. 10 million sotilib turibdi. Instagram obunachi, Instagram sahifamizda obuna bo'lgan har bitta mijozga фаркоп larni, elektromontajlarni bonus qilib beramiz. Yana 1 million aksiya qilib beramiz Instagram sahifamizdan kelgan har bitta obunachiga. Mana bu yerda 2,30 ga 1,30 pritsepimiz. Bu ham sotuvga tayyor. Har xil turda pritseplarimiz tayyorlari bor. Ichkarida ham tayyorlash jarayonlari ketyapti. Uni ham bir ko'rsatib o'tamiz. Bu заказ ga olingan ikki мост lik qalin pritsepimiz bo'ladi. Bu заказ berib ketadilar. Xudo xohlasa, ertaga tayyor bo'lib qoladi bu. Buning размер i 2,40 ga 1,40 размер da bo'ldi. Orqamizda 2 metrga 1,30. Bu ham tayyor bo'lyapti. Bu ko'chaga sotuvga bo'lyapti. Mana bu yerda ham 2 metrga 1,30 yana bitta tayyorlayapti. Bemalol bir мост lik, ikki мост lik pritseplar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Layklari bosib, obuna bo'lib, Amon Trail Instagram sahifamizga obuna bo'lib, boyagi shartlarni bajargan har bitta mijozimizga, Xudo xohlasa, shu aytgan bonuslarni bemalol qilib beramiz. Tarqatib qo'yamiz, o'rtoqlar.